Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bu hikoyani tinglab yig'lamaydigan odam bo'lmasa kerak. Sehrli kecha sharofati. Umidlar ushalgan kun. Xudo xayringizni bersin. Bir xamirlik un olib keling. Ro'zamizni qizlar bilan nonsiz, yarim kosadan sut ichib tutdik. Iftorlikka non qilay, un topib keling. Tutgan ro'zangni menga minnat qilma. Tutgan bo'lsang, o'zing uchun tutibsan. Siz ro'za emassiz demoqchisan-da. Hech ham unday demoqchi emasman dadasi. Bir kun insof bersa, ro'zani ham tutarsiz, namozni ham o'qirsiz, el qatori masjidga ham kirarsiz dedi. Ishga borish uchun kitob daftarlari solingan sumkasini qo'liga olarkan Muqaddas. Ishdan kelgunimcha un olib kelsangiz, non yopardim. Biror xamirli ovqat ham qilardim. Qizlar nonsiz ro'za tutishyapti. Charchab qolishmasin deymanda. Charchasa tutmasin. O'shqirdi Ro'ziboy. Kim qo'yibdi mushtdek qizlaringga ro'za tutishni? 60 ga kirsa tutadi hali. O'zingiz ro'za oyida tug'ilganingiz uchun ismingizni Ro'ziboy qo'yishgan-u. Bu oyning hurmatini qilmaysiz dadasi dedi. Muqaddas eshikdan chiqar ekan. 60 gacha kim bor, kim yo'q? 60 dan oshasan degan hujjatingiz bormi yoki? Sen gapga o'qigansan, bor ishingga jo'na, boshimni og'ritib yubording dedi Ro'ziboy yuziga ko'rpani tortib. Men picha misg'i bolay, boshim og'riyapti. Ramazon demay, ro'za demay, tong otguncha ulfatlar bilan aroqxo'rlik qilgan odamning boshi tarsillab yorilib ketmaganiga men hayron dedi Muqaddas darvozaga qarab yurarkan. Ro'ziboy uning so'zlarini eshitmaslik uchun ko'rpaga burkanib oldi. Muqaddas maktabdan kelib eng avval erini surishtirdi. Farangiz dadang kelmadimi? Peshingacha uxladilar, javob berdi Farangiz. So'ng turib yeyishga biror nima topa olmay so'kinib chiqib ketdilar. Iftorlikka nima qilamiz aya? So'radi Mehrangiz. Uyda hech nima yo'q-ku. Bilaman. Sen ham yuragimni ezma dedi Muqaddas. Shu bugun oyligimizni berishar degandim. Afsus, keyingi haftada ham oylik bo'lmas emish. Nima qilsak ekan? Tog'amdan yordam so'rasak-chi aya dedi Farangiz. Uyat qizim. Tog'ang bo'lsa ham bir beradi, ikki beradi. Uni ham bir etak bolalari bor dedi Muqaddas. Shusiz ham 2-3 marta pul so'rab bordilaring. Endi uyalaman. Dadang kelsinchi, tayinlagandim. Un olib kelar. Olib kelsa non ham yopamiz. Biror ovqat ham qilarmiz. Tushdan keyin o'qiydigan Sarvara chopib hovliga kirdi. Dadam kelyaptilar dedi hovliqib. Ammo gandiraklab kelyaptilar. Gandiraklab kelgani ham mayli. Ichkariga kirib ko'ziga ko'ringan chelak bormi, tog'ora bormi? Daranglatib tepib keldi Ro'ziboy. Ha nima? Hiqqilladi Ro'ziboy. Nega ko'zingni olaytirasan? Ha, ichdim. Jo'ralar qo'ymadi. Ichdim-da. Uyalmaysizmi dedi Muqaddas. Axir bugun eng ulug' kecha, Laylatul Qadr. Odamlar bu tunni yil davomida intiq bo'lib kutishadi, tayyorlanadi. Sizning ahvolingizni qarang. O'sha tilla laylayingni o'zing ushlab olaver. Ko'zini yerib qaradi Ro'ziboy. Men tillangdan ham, laylayingdan ham bezorman. Ha, sizga aroq bo'lsa, aroqxo'r jo'ralaringiz bo'lsa bo'lgani dedi Muqaddas. Bir xamirlik un so'ragan edim, noinsof. Unga pul yo'q dedi o'z xonasiga yo'l olgan Ro'ziboy. Aroqqa pul bor-u, unga pul topilmaydimi, a? O'tirib qoldi Muqaddas. Yer yutsin o'sha aroqni. Yergina yutsin o'sha aroq sotadigan do'konni. Yer yutmasa rozi emasman. O'sha aroqni ishlab chiqarganni-yu, uni sotganni ham. Muqaddas qizlarga nima deyishni bilmay, hadimay, iftorlik chog'ida nima yedirishni bilmay,
Ilojsizlikdan, xorlikdan izzillab yig'lab yubordi. Ayajon, yig'lamang. Uni quchoqlab oldi Farangiz. Bu kunlar ham o'tib ketar. Qachon o'tib ketadi qizim? Battar uvvos tortdi Muqaddas. O'tib ketar deb qirqqa kirdim qizim. Bu dadangga insof berar deb shu piyanista bilan 18 yil umrimni xazon qildim. Bu nima ahvol? Shunday ulug' kechada, hammangiz intiq kutgan kechada uyimizda bir burda non bo'lmasa, bir so'm pul bo'lmasa. Ayajon, menda pul bor dedi Sarvara. Mana, maktabdan kelayotganimda tog'am berdilar. 5000 so'm. Menda ham 1000 so'm bor dedi Farangiz cho'ntagini kavlab. Menda 500 so'm bor dedi ayasiga pul uzatgan Mehrangiz. Boy bo'lib ketibmiz-ku. Ayanchli tabassum qildi Muqaddas. Bozorni ko'chirib kelsak bo'ladi bu pulga. Anora, senda ham pul bordir. Dedi hali bog'chaga boradigan Anora. Dadam menga pul bermadilar. Muqaddas hammasi bo'lib 10,000 so'mga bormaydigan xazinasini mahkam changallab bozor aylandi. Ikkita nonni o'zi 3000 so'm bo'ldi. Qolgan pulga 5 shoviga 5 ta rolton olmoqchi ham bo'ldi. Rolton o'lgur bir marta yeyishga yetadi. Sabzavot olsam 2-3 marta ovqat qilaman deb o'ylab, sabzavotlar sotiladigan peshtaxtalarga qarab burildi. Kartoshka nech pul? So'radi sotuvchidan. 1,5 so'mdan. Javob berdi sotuvchi. Mana bu maydalari-chi? Uymanibgina so'radi Muqaddas. Maydasi 1000 so'mdan. Sabzilar nech puldan? Piyoz-chi? Sabzi piyozlarning ham maydasining narxini aytaveraymi dedi sotuvchi chimirilib. Muqaddas o'zining ahvoldan o'zining xo'rligi keldi. Kerak emas. Nari ketdi Muqaddas. Bir necha sabzavot sotuvchilardan narx-navoni surishtirib, bozordagi eng mayda kartoshka, piyoz, sabzilardan 2 kilodan sotib oldi. Qarasa, 500 so'm ortib ham qoldi. Anoraga bitta muz qaymoq ham oldi. Ana, bugun qanday kun ekanini bilasizlar-ku dedi hovliga kirib kelgan Muqaddas. Bugun hamma narsaga baraka ingan. Sizlar yig'ib bergan pulda ham baraka bor ekan. Qaranglar, shuncha narsa olib keldim. Anoraga muz qaymoq ham oldim. Deb yubordi Anora. Mazza qilib yeb ol. Muz qaymoqni qizchasiga uzatdi Muqaddas. Bizlar endi iftorlikkacha sabr qilamiz. Muqaddas qo'lidagi sabzavot solingan so'mkani Farangizga tutqazdi. Qizim, Mehrangiz ikkalangiz kartoshka sabzilarni yuvib artinglar. Go'shtsiz bo'lsa ham o'zim sizlarga bir sho'rva qilib beray. Qizlar sabzavotlarni yuvib artishdi. Muqaddas qozon osdi. Iftorlik dasturxoni kamtarona bo'lsa-da, Muqaddas bilan qizlarning kayfiyatlari yaxshi edi. Ular bugungi iftorlik lahzalarini necha kundan beri intiq bo'lib kutishardi. Muqaddas qizlarga Qadr kechasi nima niyatlaring bo'lsa aytinglar, hammasi ijobat bo'ladi deb o'rgatgani uchun qizlari bor niyatlarini iftorlik chog'i aytamiz deb tayyorlanib yurishardi. Nihoyat iftorlik payti ham yetib keldi. Bir piyola suvni oldiga qo'ygan Muqaddas qo'llarini duoga ochdi. Allohim, mayli o'g'il bermading. Endi qizlarimni baxtini ber. Yaxshi joylardan iymon, insofli kuyovlarni ato et. Iloyo, qizlarimni mendek xor qilib qo'yma. Ular xorlikni ko'rmasin. Iloyo, ayajonimning umrini uzun qil. Duo qildi Farangiz. Dadamizga insof ber. Iloyo, xonadonimizga baraka ber. Duo qildi Mehrangiz. Totuvlikni ber. Iloyo, ayajonimning ham pullari ko'p bo'lib ketsin. Bu Sarvaraning duosi edi. Sen ham duo qil dedi Farangiz Anoraga. Mayojna ko'p bo'lsin dedi Anora. Hammamizga yetsin deb kuldi Muqaddas. Iftorlik qilishdi. Muqaddas Farangiz va Mehrangiz bilan birga shom namozini o'qib, uzoqdan uzoq duo qildi. Yig'lab duo qildi. So'ng o'rnidan turib, ko'zlarini artdi-da Farangizga o'girildi. Bor, dadangni ham uyg'otib chiq. Ovqatni suzamiz.
Muqaddas hammaga ovqat suzdi. Ro'ziboy ham pishillab chiqib dasturxon atrofiga o'tirdi. Kosani qoshiq bilan bir-ikki kavlab ko'rib, aftini jiyirdi. Go'shti yo'q-ku, sho'yam sho'rvami endi? Ro'ziboy qoshiqni zarda bilan dasturxonga tashladi-da, o'rnidan turib, yana ko'chaga chiqib ketdi. Muqaddas qizlari bilan birga xufton namozini ham o'qidi. Sarvara bilan Anorani o'rniga yotqizib, ular uxlagach yana joynamozni to'shashdi. 2 rakat nafl namozi o'qishdi. Ikki tarafga salom berib qarasa, Farangiz bilan Mehrangiz ham uning ortidan joynamoz ustida o'tirishibdi. O'zingga shukr. Shunday aqlli qizlarni berib qo'yganingga ham shukr, pichirladi Muqaddas. Tafsiri Hilol kitobini olib kelib, biror soatcha kitob o'qidi. Qizlari diqqat bilan quloq solishdi. Agar uyqularing kelsa, sizlar yotib uxlanglar, dedi Muqaddas qizlariga. Bilasizlar, men bu kecha uxlamayman. Bu kecha sir-sinoatlarga to'la kecha. Bugun uxlamay ibodat qilib chiqqan, kitob o'qib, duo qilib chiqqan bandasiga Alloh barcha tilaklarini beradi. Bu kechada sizlar so'rab charchab ketasizlar, ammo men berib charchamayman der ekan. Mening o'zdan so'raydiganlarim bor. Ayajon, bizlarning ham so'raydiganlarimiz bor, dedi Farangiz. Bu kecha biz ham sizning yoningizda uxlamasdan tong ottiramiz. Zora oilamizga yaxshi kunlar kelsa. Aylanay, o'zimni aqlli qizlarimdan. Qizlarning boshini siypaladi Muqaddas. Kelinglar bo'lmasa, birgalashib duo qilamiz. Faqat yig'lamasdan duo qiling-da, ayajon, dedi Mehrangiz. Yig'lasangiz bizlar ham xafa bo'lib qolamiz. Yo'q, bu kecha yig'lamayman, dedi Muqaddas. Bu kecha sizlarning haqqingizga duo qilaman. Muqaddas duoga qo'l ochdi. Unga qizlari ham qo'shildi. Allohim, Farangiz qizim bu yil universitetga kirmoqchi. Omadini ber. O'zimdek sidqidildan xalqqa xizmat qiladigan o'qituvchi bo'lsin. Mehrangiz litseyga kiradi. Uning ham o'qishlariga omad ber. Litseyda yaxshi o'qib, kelajakda u ham oliy o'quv yurtiga o'qishga kirsin. U ham elimizga, yurtimizga naf tegadigan inson bo'lsin. Allohim, Sarvara qizim ham maktabda a'lochi. Uning ham o'qishlariga omad ber. U ham opalarining ortidan borib, maktabni a'lo baholarga bitirib, yaxshi inson bo'lsin. Allohim, Anora qizimni o'z panohingda saqla. Sog' salomat katta bo'lishini nasib et. Allohim, bolalarimning dadasiga ham insof ber. Ichishni tashlab, boshqalardek namoz niyozni o'rgansin. O'zingga ibodat qilishni o'rgansin. Ichmasa, qo'lida guldek hunar bor. Bilmadim, qaysi go'rdan orttirdi bu aroqxo'r ulfatlarni. O'zing xo'jayinimni yomonlardan yiroq qil, yaxshilarga yondoshtirgin. Tun yarmidan oqqanda kitob o'qib, ibratli hikoyalarni bir-birlariga so'zlab o'tirgan ona bolalarning tinchini hovlidagi nimaningdir daranglatib tepilgan ovozi buzdi. Dadang keldi shekilli. Men chiqib qarayman, dedi Muqaddas. Sizlar o'z ishlaringiz bilan mashg'ul bo'linglar, chalg'imanglar. Farangiz sen Qadr surasini singlingga yana bir marta o'qib berib, ma'nolarini tushuntirib ber. Men ungacha dadangni o'rniga yotqizib kelaman. Muqaddas shoshib hovliga chiqdi. Eshik oldida chayqalib turgan erini ko'rib, kayfiyati buzildi. Voy, nima balo, yana ichib keldingizmi dadasi? Hidiga toqat qilib bo'lmayapti-ku, dedi Muqaddas kaftini silkitar ekan, burni oldidan badbo'y hidni bo'lib. Seni ishing bo'lmasin, dedi Ro'ziboy o'g'diranib. Samandar qo'l bola vino qilgan ekan. Shuni ichdik. Qadr kechasi ya dadasi, qadr kechasi. Erini suyab ichkariga boshladi Muqaddas. Butun dunyoda musulmonlar bu tunni bedor bo'lib, ibodat bilan, duo bilan o'tkazishyapti. Sizni yurishingizni qarang. Biz ham uxlaganimiz yo'q-ku, pixilladi Ro'ziboy. Vino tugab qolmasa, biz ham ertalabgacha o'tirardik. Siz bilan gaplashib, odam baraka topmaydi, dedi Muqaddas Ro'ziboyni o'rniga yotqizib. Ertalabgacha ichib chiqqandan ko'ra, uxlaganingiz ham yaxshi. Gunohingiz kamroq bo'ladi. Yotib uxlang.
Bu yoqqa kel. Ro'ziboy Muqaddasning ko'ylagi etagidan tortdi. Istasang, uxlamay chiqishimiz mumkin. Bas qiling, dedi Muqaddas qahr bilan. Qizlar Qur'on o'qib o'tirishibdi. Siz o'z qizlaringizdan o'rnak olsangiz yaxshi bo'lardi. Bor, ibodat qil, pishqirdi Ro'ziboy. O'zingga bitta o'g'il ham so'ra. Muqaddas bir nimalar demoqchi bo'lib, biroz tikilib turdi-yu, odamning har balo bo'lgani yaxshi deb xonadan chiqib ketdi. Bomdodni o'qiganlardan so'ng, bugun yakshanba bo'lganidan biroz uxlab olish uchun yotgan Muqaddas choshgohgacha uxlab qolibdi. Turib, yuz qo'lini yuvib, qizlarni axtardi. Ularning ovozi oshxonadan kelayotganini sezib, shu yoqqa qarab yurdi. Oshxonaga kirib hayratdan og'zi ochilib qoldi. Farangiz va Mehrangiz qiymalagichdan go'sht chiqarib, chuchvara bukishar, Sarvara sarxil mevalarni kattakon idishga terish bilan band edi. Burchakda bir qop katta kartoshka, bir qop tilladay tovlanib turgan piyoz, bir qop sabzi, bir necha qutilarda sarxil mevalar, 4-5 litrlik idishda kunga boqar yog'i turardi. Stol ustida 5 kilocha keladigan laqim go'sht yotardi. Tushimmi yo o'ngimmi, dedi Muqaddas. Buncha narsa qayerdan keldi? Siz muzlatgichni ochib qarang, dedi Sarvara. Muqaddas muzlatgichni ochib dod deb yuborishga ozgina qoldi. U muzlatgichlari oxirgi marta qachon hozirgidek to'la bo'lganini unutib ham yuborgan edi. Muzlatgich polkalarida sariyog', pishloq, tuxumlar, shirinliklar, har xil idishdagi sharbatlar, salqin ichimliklar terilib turardi. Bitta tokchasi esa to'la muzqaymoq edi. Birortang tushuntirib bersangchi, dedi stulga o'tirib qolgan Muqaddas. Hozir meni esim og'ib qoladi. Farangiz bitta xatni olib Muqaddasning qo'liga tutqazdi. Ayajon, kechasi bilan qilgan duolaringiz ijobat bo'ldi, dedi Farangiz. Bitta kattakon yuk mashinada bu narsalarni olib kelgan amakilarning o'zlari bularni oshxonamizga joylashtirib ketishdi. Bitta yarim xaltaning ichida ko'p pul bilan shu xat ham bor ekan. Ayniqsa Anoraning duosi mustajob bo'libdi-da, dedi Muqaddas ma'yus bo'lib va xatni ochib o'qiy boshladi. Assalomu alaykum ustoz. Men sizning ilk o'qitgan shogirdlaringizdan biriman. Siz bergan ta'lim-tarbiyangizning sharofati bilan bugun katta bir korxonaning rahbariman. Kecha Qadr kechasi bo'lgani uchun 1 yillik zakotimni o'z yaqinlarimdan kimgadir berish uchun kelgan edim. Bozorga kirib, tasodifan sizni ko'rib qoldim. Qanday bozorlik qilayotganingizni ko'rib, yuragim ezilib ketdi. Ustoz, meni kechiring. Men sizni ahvolingizdan xabardor bo'lmaganim uchun kechiring. Ammo sizni ko'rganim yaxshi bo'ldi. Zakotimni kimga berishni Alloh menga ko'rsatdi. Ushbu narsalarni bir shogirdingizdan zakoti o'rnida qabul qiling. O'tinaman, vaqtida sizdan xabar olmagan shogirdingizni kechiring. Muqaddasning yuzlarini ko'z yoshlari yuvib tushardi. O'zingga shukr Allohim, o'zingga shukr, pichirladi Muqaddas. Mening o'g'lim yo'q emas, mening o'g'illarim ko'p, juda ham ko'p. Tamom. Muallif Karimberdi To'ramurod. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.